Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yod pechenyelarimiz ham yetib keldi. Ramazon oyi uchun chegirmalar davom etamiz. Cho'naklarga ham chegirma e'lon qildik. 1, 1,5, 1,8 ochib ko'rsatamiz. Mana 1 litrligi ko'rishlaring mumkin. Duri ichida bo'ladi. Durini bo'shatib tevaga, boltini pastga olib o'tasizlar. Korobkasiga sig'maganligi uchun shundan chiqargan. Bunisi 1,5. Ko'rishlaring mumkin. Duri ichida boltini o'girasizlar. Vaqtimiz ziqroq, shu sabablik tezroq va qisqaroq video qilishga harakat qilamiz. Eslatib o'tamiz, kanalimizga like, podpiska, Telegram kanalimiz silkasini qoldiramiz. Kirib bemalol Telegramimizga obuna bo'lib, zakaz berishlari mumkin. 1,8 mana eng kattasi. Xo'p. Birini 22 000, 1,5 23 000, 1,8ni 24 000 qilib beramiz. Chegirma narxida Ramazon oyi uchun. Nomerlarimiz 97 628 88 08. Eslatib o'tamiz, videoga like, kommentariy va kanalimizga podpiska bosib qo'yish esdan chiqmasin. 22 000, 23 000, 24 000, 1, 1,5, 1,8. Sog' bo'linglar.